Шоколадный rulet кухня ni uncha sevmaydigan mehmonimiz bilan. Свежий sog'ilgan sutdan 2 stakan quyib olib, 4 ta tuxum chaqib olib, yarim stakan shakarimizni sovoramiz. Farangiz bor kuchi bilan aralashtirayotgan payti vanilin bir пакетик qo'shib olib, yog'imizni quydirib olamiz. Лайфхак o'rgatishga o'tib ketdim. Kakaoni aralashtirish oson bo'lishi uchun birinchi suv bilan aralashtirib olamiz. Шоколадный ruletimizga yarim stakan kakao kerak bo'ladi. Keyin massamizni ichiga quyib olishimiz kerak bo'ladi. Качок qo'llarimizni ishlatib olib, shu qizni hech ham кухня ni sevmasligiga ishonmayman. Unlarimizni shopirib olib, smetanaga o'xshagan quyuqlik hosil qilmagunimizcha венчик imizni aylantiramiz. Поднос chamizni olib, qog'oz yopishtirib, Farangizga muhim narsani topshiramiz. Шоколадный biskvitimiz tayyor. 20 minut kutgunimizcha o'zi ham hammani quloqlarini qizartirib chiqdik. Mevalarimizni ingichka qilib to'rab olib, shokoladlarimizni teshib olib, oy, chiroyli qilib ochib olib, bor шоколадный pastamizni ustiga surtib, mevalarimizni terib to'ldirib chiqamiz. Chetda biza tushundik, что bizani biskvitimiz qalin bo'lib ketibdi. Но ничего страшного deb o'rab oldik. Sal chetlari sinib chiqqan bo'lsa ham chiroyli. Подача larni bong'illatib, bezatib, lekin qaranglar, qanaqa аппетитный chiqqanini. Biza qilgan massani ikkiga bo'lib pishirib olsangizlar, zo'r o'xshaydi. Подача larni sepib, xursand bo'lib degustatsiyaga o'tib ketamiz. На самом деле вкусно. Просто некрасиво. Zo'r, вообще zo'r.